Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahdath Ramazaniyah. Fathu Makkah. Bugungi darsimiz Ramazon oyida bo'lgan hodisalarning eng kattalaridan biri bu Makkatul Mukarramaning fath bo'lish voqeasidir, hodisasidir. Qanday ham go'zal shaharsan, menga eng seviklik shaharsan. Agar qavmim meni sendan chiqarishmaganda edi, men sendan boshqasida yashamagan bo'lardim. Bu gaplar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'z tug'ilib o'sgan vatanlari, shaharlari Makkani qavmining jabr sitamlari haddan oshib, dinlarni saqlab qolish uchun hijrat qilib ketayotganlarda, hali Makka shahridan to'liq chiqmasdan turib, Ukkoza bozorining yoniga borganlarida Makkaga o'girilib turib aytganlar. Payg'ambar alayhisalomning muborak og'izlaridan bu so'zlar alamlik, ayriliq, vaqtincha hijron gaplari chiqar ekan, biz tasavvur qilaylik. Insonning o'z vatanidan ayrilishi, begona joyga borib yashashga majbur bo'lishi, yana vatandan kimlar quvmoqda? O'z qavmi, qarindoshlari quvmoqdalar. Albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning alamlarini, chekkan zahmatlarini to'liq his qila olmasak-da, bizni vujudimiz seskanishi uchun, qalbimiz buning og'irligini, shiddatini his qilish uchun albatta bu gaplarning o'zi yetarli deb o'ylaymiz. Bu matnni Imom Tirmiziy va Imom Hokimlar rivoyat qilgan ekanlar. Payg'ambar alayhisalomning Makkadan chiqib ketayotganlardagi aytgan, Makkaga qarata aytgan gaplarini. Lekin u zot Madinaga borib sabr bilan savob kunini va qaytish kunini, vatanga yetish kunini kutib yashadilar. Juda ko'p mehnatlar va zahmatlar chekildi. Va mana qariyb 8 yildan vaqt ko'proq o'tib, Alloh subhanahu va taolo Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni o'z ona vatanlari, shaharlari Makkatul Mukarramaga qaytardi. Lekin bu qaytarish bir vaqtlar 8 yil avval hijrat qilib ketgandagi holatdan mutlaqo boshqa holatda edi. Payg'ambar alayhisalom Makkaga fotih bo'lib qaytdilar. G'alaba qozonuvchi bo'lib, g'olib bo'lib qaytdilar. Nusrat berilgan zot bo'lib qaytdilar. Bu haqda Alloh azza va jalla va qul ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa deb marhamat qiladi. Va aytingki, ey Muhammad alayhisalom, haq keldi, botil esa zoil bo'ldi. Ketdi botil. Dar haqiqat botil ketguvchidir, yo'qolguvchidir. Demak, haq kelganda botilning ketishi bor. Aynan mana shu oyat karimalarni o'qib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ka'batulloh atrofidagi butlarni va Ka'baning ichidagi har xil kichkina haykalcha va suratlarni yerga yiqitib sindirar ekanlar. Qo'llaridagi aso bilan, kamon bilan turtib yiqitar ekanlar. Har birlarida ana shu oyatni tilovat qilardilar. Va qul ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Haq keldi, botil esa yo'qoldi. Dar haqiqat botil yo'qolguvchidir. Endi mana shu Makkatul Mukarramaning fath bo'lish voqeasi Ramazon oyida sodir bo'lgan edi. Bugungi darsimizni bog'liqlik joyi mana shu yerdadir. Payg'ambar alayhisalom Makkaga shavq, ya'ni Makkani sog'inib, zavq bilan Alloh taoloning u zotga bergan va'dasini kutib yillar o'tdi. Alloh taolo va'da bergan edi. Makkani qaytarish, Makkaga qaytib kelishlari haqida. Yoki bu va'da Makka fath bo'lishi 8-hijriy yilda bo'lgan bo'lsa, shundan 3 yil avval 5-hijriy yilda Hudaybiya sulhida Alloh subhanahu va taolo Fath surasini nozil qilgan edi.
mana shu Fath surasida ham, Hudaybiya sulhida ham berilgan edi o'sha va'da. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna fatahna laka fathan mubina. Biz sizga ochiq oydin bir fathni berdik. Bu oyatdagi fathdan murod fath deb biron bir joyni islomga kirgizish, islomni yetkazish, musulmon mamlakatiga aylantirish kabi istilohlarni bildiradi. Bu oyatdagi fathdan murod Makkani fath bo'lish yildan 3 yil avval, hijriy 5-yilda bo'lgan Hudaybiya voqeasi edi. Chunki ma'nan Hudaybiya sulhi, Hudaybiya voqeasi ma'nan olganda rostdan chindan ham musulmonlarning fathi bo'lgan edi. O'sha Hudaybiya sulhidan keyin mushriklar musulmonlarni tan olishdi. Ularni yaxlit bir davlat bo'lganligini his qildilar. Musulmonlar bilan hisoblashmasa bo'lmasligini tushunib yetdilar va musulmonlar bilan o'sha Hudaybiya sulhida muzokara qildilar. Sulhga o'z ikkala tomon ham o'z shartlarini o'rtaga qo'yganlar. Va o'sha Hudaybiya sulhigacha nechta g'azot o'tgan bo'lsa, payg'ambar alayhisalom boshliq musulmonlarni lashkar askarlarning soni 3000 dan oshmagan edi. Lekin Hudaybiyadan 3 yil o'tib, hijratning 8-yilida Makka fath bo'lgan yilda Makkaning fathiga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashgan sahobalarning soni, askarlarning soni 10 dan oshgan edi. Mana shuncha demak Hudaybiyadan keyin musulmonlarning boshqa qabilalar bilan muzokara qilishi, bemalol erkin din haqida gapirishlari, xohlagan joylarga borib dinni yetkazishlari mumkin bo'lib qolgan edi. Shuning uchun musulmon askarlarning soni o'z-o'zidan Makka fath bo'lgan yili ko'payib 10 dan oshib ketgan edi. Inna fatahna laka fathan mubina. Makkaning fath bo'lishiga quyidagi voqea sabab bo'ldi. Hudaybiyadagi sulhdan keyin ikkala tomon, bir tomonda Qurayshlar, ikkinchi tomonda musulmonlar shunday bir kelishuvga kelishgan edilarki, qaysi qabilalar, qaysi qavmga, yo Qurayshga yo musulmonlarga qo'shilsa, o'sha qabilalarning qilgan ishi va aytgan so'zi kimga qo'shilgan bo'lsa, shuning nomidan bo'ladigan bo'ldi. Banu Bakr qabilasi Qurayshning ittifoqdoshi bo'lgan edi. Xuzoa esa, Banu Xuzoa qabilasi esa musulmonlarning ittifoqdoshi bo'lgan edi. Makkaning fath bo'lishiga sabab aynan mana shu yerdan kelib chiqdi. Bu ikkala qabila, Banu Bakr bilan Xuzoaning orasida azaldan dushmanlik bor edi. Lekin Hudaybiyadagi sulhdan keyin ularning orasida tinchlik bitimi imzolanib, urush to'xtagan edi. Lekin Banu Bakr qabilasi g'irromlik qildi, xiyonat yo'lini tutdi va Qurayshning bergan qurol aslahasi va yordamchi kuchlardan foydalanib kechasi Xuzoaga hujum qiladi va 20 dan ortiq erkaklarni qatl qiladi. Sulhni, kelishuvni buzgan holda. Ana shunda Xuzoaning vakillari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yordam so'rab borganlar. Chunki ularning tarafida edi, o'rtada kelishuv bor edi. Musulmonlar qaysi qabila ularga qo'shilgan bo'lsa, ularni himoya qilishi, ularning orqasida turishligi haqida. Xuzoa vakillarining orasida kattalaridan biri shoir Amr ibn Solim al-Xuzoi degan kishi payg'ambar alayhisalomga borib she'r aytganlar. Bir uzunroq she'r aytganlar. She'rlarda payg'ambar alayhisalomni maqtab, Xuzoa bilan musulmonlar orasida demak bitim tuzilganligi, aka-ukachilik hosil bo'lganligi yuzasidan musulmonlar Muhammad alayhisalom boshliq Xuzoani qo'llab-quvvatlashligi haqida hamda Banu Bakrning hiyla qilib kechasi bular namoz o'qib turgan joylarda, ruku va sajdada turgan mahallarda kelib qatl qilganlarini va Muhammad alayhisalom musulmonlarni Xuzoaning yordamiga chaqirishlari kerakligi haqida so'rab uzun she'r yozganlar. She'r aytganlar. Payg'ambar alayhisalom bundan ta'sirlandilar va o'rinlardan turib ridolarini to'g'riladilar-da, yaqul aytdilarki: "Nusirta ya Amr ibn Salim." Ey Amr ibn Salim al-Xuzoi, senga yordam beriladigan bo'ldi deganlar. Quraysh nima ish qilib qo'yganligini keyin tushunib yetdi. Ular Banu Bakrga yordam berib, chunki o'sha kechasi bo'lgan hujumda Banu Bakr qabilasiga qo'shilib Quraysh askarlari ham qirg'inda ishtirok etgan edi, ham qurol aslaha bergan edi. Musulmonlarning o'ch olishidan ular endi xavotirga tusha boshladi. Nima ish qilib qo'yganligini endi tushuna boshlashdi. Chunki Hudaybiya sulhidan keyin Quraysh mushriklari musulmonlarni jiddiy raqib sifatida ko'rib, xavotirga tushishlar boshlangan edi.
Ana shunda ular Quraysh tomonidan Abu Sufyon ibn Harb boshchiligida odamlarni yollashdida payg'ambar alayhisalomdan sulhni yangilash, muzokarani davom ettirish, o'rtadagi bo'lgan o'sha qirg'inni uzrini so'rab borish ma'nosida Madinaga yuborilgan elchilar. Abu Sufyon borib payg'ambar alayhisalomga uchraganida payg'ambar alayhisalom uning gaplarini eshitmaydilar, quloq solmaydilar. Qaysi tomondan Abu Sufyon ibn Harb, ya Rasululloh, bizdan xato o'tibdi, o'qibdi, bo'qibdi, ginani untaylik, tinchlik bo'lsin deb gapirsa-da, payg'ambar alayhisalom yuzlarini burib olardilar. Javob qaytarmasdilar. Hafsalasi pir bo'lgan Abu Sufyon Abu Bakrning oldiga bordi. Ey Abu Bakr, o'rtaga tushib payg'ambardan gaplashib bering desa, Abu Bakr ham yaxshi gap javob qilmadilar. Umarga bordi. Hazrat Umar esa, agar menga ozgina bahona bo'lsa, men sening kallangni olardim dedilar. Men sening uchun hali Rasulullohga nima, o'rtachi bo'lamanmi, vakil bo'lamanmi degan ma'noda quvvat soldi Abu Sufyonni. Abu Sufyon Hazrat Alining oldiga bordilar. Aliga borib, ey Ali, bularning orasida sen menga eng yaqinroqsan qarindoshligimiz yuzasidan. Sen endi yordam ber, biron bir maslahat ber. Hazrat Ali sho'ring qursin, ey Abu Sufyon, endi kech bo'ldi, men senga yordam bera olmayman dedilar. Ammo bitta maslahat beraman. Maslahatim shuki, borib musulmonlardan joningni omonligini so'ra. Bu foyda beradimi deb o'ylaysanmi dedilar Abu Sufyon. Foyda beradi deb o'ylamayman, lekin boshqa chorang ham yo'q dedilar Ali karramallohu vajha. Fotimaga yalindilar Abu Sufyon. Ey kelin, ey Fatima, mana bu o'g'illari Hasan emaklab yurgan edilar, go'dak edilar. Mana bu o'g'ling hech bo'lmasa bizni o'z omonligiga olsin. Ertaga butun arablarning sayyidi bo'ladi. Jon talvasasiga tushgan mushrik hatto emaklab yurgan go'dak bo'lsa ham omonlik istayapti. Ammo Fatima radhiyallohu anha aytdilarki, ey Abu Sufyon, biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarshi hech kimga omonlik bera olmaymiz. O'g'lim hali omonlik beradigan yoshda ham emas va omonlik bersa ham bobosiga qarshi omonlik bermaydi. Abu Sufyon masjidga chiqdi-da, butun musulmonlarga xitob qilib, ey odamlar, sizlardan omonlik so'rayman deb Makkaga qaytib ketdi. O'sha bo'lgan voqeadan ba'zi demak lavhalarni keltirib o'tdik. Payg'ambar alayhisalom ana undan keyin shu bahona Qurayshga, Makkaga yurishga kirishdilar va duo qildilarki, Allohim Qurayshni bu biz rejamizdan, bizni taktikamizdan bexabar qoldir. Ular g'aflatda bo'lsinlar, ularning ustidan to'satdan kirib boraylik degan ma'noda duo qiladilar. Va butun tayyorgarlik shunga bo'ladi. Ya'ni bu jarayon fath maxfiy bo'ladi. Biz kechagi darsimizda Xotib ibn Abi Balta'ning hikoyasini aytgan edik. Alloh taolo bildirdi-da, uning xati yetib bormadi. Quraysh bexabar qoldi. Yuqoridagi Xuzoi qabilasining vakili Amr ibn Solim Xuzoini kelishidan 3 kun avval payg'ambar alayhisalom Oysha onamizga bir ish tayinlaydilar. Mening qurol aslahalarimni, sovutlarimni tayyorlab qo'y, lekin bu maxfiy bo'lsin, hech kimga aytma dedilar. Abu Bakr kelib qizlari qarasa, Muhammad alayhisalomning jihozlarini tayyorlayapti. Ey Oysha, bu nimasi? Rasululloh qayerga yurish qilmoqchilar? Hozir Rum tomonlarga yurishning vaqti emas-ku desa, qizlari Rasululloh tayinlaganlar, yo'q bilmayman otajon, bexabarman, Allohga qasamki bexabarman dedilar. Ana shu 3 kundan keyin yuqoridagi demak Xuzoi qabilasining vakillari kirib keladi va payg'ambar alayhisalomga yordam so'rab she'rlarni aytishadi va payg'ambar alayhisalom ularga yordam berishga demak va'da qiladilar. Undan keyin yurish boshlanadi. Ramazon oyining 10-kuni 8-hijriy sananing 10-Ramazon kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshliq butun askarlar, musulmon askarlar Marruz Zahron degan Makka va Madina orasidagi bir keng maydonga to'planadilar. Mujohidlar, Ansor va Xavorijlardan tashkil topgan va atrofdagi arab qabilalaridan kelib qo'shilgan mujohidlarning soni 10 mingdan oshgan edi. Qurayshga albatta xabar yetib bormadi, ular g'aflatda qolishdi. Abu Sufyonni ular yuborishgan edi, noumid bo'lishdi. Abu Sufyon shundan keyin payg'ambar alayhisalom yurish qilayotganlarda Abu Sufyon hamda Hakim ibn Hisom va Budayl ibn Varqolar xabar olib kelish uchun chiqib kelayotganlarda payg'ambar alayhisalomni va sahobalarni ular ko'rganlar, ular kelganlar, o'shanda Abu Sufyon islomni qabul qiladi. Va Makkaga borib butun bor ovozi bilan Makka ahliga jar soladiki, ey Quraysh ahli, bu Muhammad siz
oldin ko'rmagan kuch-quvvat bilan va ko'p askar bilan boshingizga bostirib kelmoqda. Kim Abu Sufyonning uyiga kirsa amonda qoladi. Kim uyini eshigini yopib ichkaridan yopib mahkam o'tirsa amonda bo'ladi. Kim Masjidil Haromga kirsa amonda bo'ladi deb jar sola boshladilar. Payg'ambar alayhisalom boshliq sahobalar Makkaga fotih bo'lib va nusrat berilgan bo'lib kirib keldilar. Lekin hech qachon payg'ambar alayhisalom kibrlanib faxr bilan kirib kelmaganlar. U zotning tuyalarining ustida Makkaga kelishlarini sahobalar tavsiflashgan. Boshlarini egib olgan edilar. Soqollari egarning qoshiga, tuya egarning qoshiga tegib turar edi. Ya'ni bu kamtarlik yuzasidan Alloh subhanahu va taoloning Makka fathini berganligi shukrona qilish, kamtarlik yuzasidan, tavozilik yuzasidan boshlarini egib olgan edilar. Va Makkaga kirib keldilar. Buni biz sura Fathdan ham o'qib olsak bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Inna fatahna laka fathan mubina. Biz sizga ochiq oydin fathni berdik. Liyaghfira lakallohu ma taqaddama min zambik va ma ta'akhkhara va yutimma ni'matahu alayka va yahdiyaka siratan mustaqima va yansurukallohu nasran aziza. Sadaqallohul azim. Biz sizga ochiq oydin fathni berdik. Sizning gunohlaringizni kechirish uchun, o'tgan gunohlaringizni kechirish va kelasi gunohlaringizni avf etish uchun va sizga ne'matini to'liq batamom qilib berish va sizni to'g'ri yo'lga boshlash uchun va sizga aziz, izzatlik bir nusratni berish uchun. Izzatlik nusrat degani undan keyin mag'lubiyat kelmaydigan umumiy bir g'alaba. Makka fathi mana shu edi. Yoki Hudaybiyadan boshlangan bu izzatlik nusrat Makka fathi bilan nihoyasiga yetdi. Makkaga kirar ekanlar Ka'baga qaragan holda kirib keldilar. Va Ka'baning atrofida 360 ta sanam, butlar bor edi. Payg'ambar alayhisalom har biriga qo'llaridagi kamon bilan turtib, ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa deb yiqitib chiqdilar. Buni Imom al-Buxoriy rivoyat qiladilar. So'ngra payg'ambar alayhisalom Hazrati Bilolga buyurdilar: "Ey Bilol, Ka'baning ustiga chiq, tomiga chiqda namoz uchun azon ayt." Hazrati Bilol azon aytdilar. Azon aytar ekan Hazrat Bilolning butun ongi shuurlarida nima kechgan ekan deb o'ylab ko'rgisi kelar odamdi. Bir vaqtlar shu shaharda hojalari tomonidan xo'rlangan, azoblangan, quyoshning issig'ida katta harsang toshni ustiga bostirib qo'yib, shirk kalimalarini aytishga majburlasalar-da, Hazrat Bilol ahad, ahad, ya'ni ahadun, Alloh yolg'izdir, Alloh bittadir deb matonat bilan chidaganlarini his qildilarmi, vallohu alam. Lekin mana shunday qul bo'lib xo'rlangan, azoblangan Hazrati Bilol islom bilan adolat qaror topdi-da, butun Makka Qurayshlarining kiborlari pastda o'tirgan hollarda Bilol Ka'batullohning tomiga chiqib azon aytdilar. Shunda Makka mushriklari pastda o'tirishgan edi. Endi ular omonlik olishdi, islomni qabul qilishdi va bir xillari endi qabul qilmoqchi. 3 ta katta kiborlar o'tirishibdi. Hazrat Bilol azon aytyaptilar. Oralarida Abu Sufyon ham bor. Biri aytdiki, meni otamni Alloh aziz qilgan ekan, o'tib ketdi. Bu Bilolni, qora qulni Ka'baning tomiga chiqqanini ko'rish azobidan amonda bo'lib o'tib ketdi dedi. Ikkinchisi esa yana bir gap gapirdi. Abu Sufyon esa Allohga qasamki, men hech narsa gapirmayman. Agar hozir nimani gapirsam, mana bu toshlar ham meni gapimni Muhammadga yetkazadi dedi. Biroz o'tib Hazrati Muhammad alayhisalom Ka'batullohning ichidan chiqib keldilar-da, uchalasiga sen palonday gapni aytding, sen bu gapni aytding deb birma-bir aytgan gaplarini aytib berdilar. Shunda Abu Sufyonning yonida turgan ikkalasi ham darrov shahodat kalimasini aytib islomni qabul qildilar. Hazrati Bilol Ka'baning ustiga chiqib azon aytdilar. Odamlar to'planishdi. Quraysh kiborlari to'planib nima bo'lar ekan deb qarab turdilar. Hazrat payg'ambar alayhisalom ularga qarata: "Ya ma'ashara Quraysh, ey Quraysh jamoasi, ma tarawna anni fa'ilun bikum" dedilar. Meni sizlarga nima qiladi deb o'ylayapsizlar? Qalu khayron, yaxshilik qiladi deb o'ylayapmiz sizni ya Muhammad. Axun karim, siz karamlik birodarsiz. Va ibnu axin karim, karamlik birodarning o'g'lisiz deb, ya'ni yumshoq, kechirim, shafqat umid qilib shu gaplarni ayta boshladilar. Faqala sallallohu alayhi va sallam: "Izhabu fa antumut tulaqa." Hazrati Muhammad alayhisalom bir vaqtlar Yusuf alayhisalom Misrda akalariga aytgan gapni sizlarga aytaman dedilar.
Bugun sizlar azoblanmaysizlar. Sizlar boraveringlar, hammalaring ozod sizlar deb javob berdilar. Va aqbalan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ana shunda odamlar to'da bo'lib, guruh bo'lib islomga kira boshladilar. Qala ta'ala: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi robbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sadaqallohul azim. Vaqtiki Allohning nusrati kelsa va fath bo'lsa, odamlarni to'p bo'lib Allohning diniga kirayotganlarni ko'rasiz. Ana shunda Robbingizni poklab, tasbih ayting, ulug'lab yod qiling va Robbingizga istig'for ayting. Albatta u zot tavbalarni ko'p qabul qilguvchi zotdir degan sura-i karima ham marhamat qilindi. Makkaning fathida Allohning Rasuli sallallohu alayhi va sallam butun fazl va marhamat ko'rsatdilar. Faqatgina sanoqli kishilar, harbiy jinoyatchilarni, islomga jinoyatchilik qilgan dushmanlarni, o'ta dushmanchligi qattiq bo'lgan zotlarnigina sanoqli kishilar. Buni ulamolarimiz 8 ta erkak, 6 ta ayol bo'lishgan deydi. Ularni o'limga hukm qiladilar. Palonchini deydilar, hatto Ka'baning pardasiga osilib turgan bo'lsa ham o'ldiringlar deganlar. Lekin ularning orasidan ba'zilari amonlik tilab, masalan Ikrima ibn Abi Jahlga o'xshaganlar amonlik tilab so'ngra amon qilganlar va musulmon bo'lib islomi go'zal bo'lishgan. Quraysh xalqi yig'ildi. Bu yoqda mujohid sahobalar payg'ambar alayhisalom hammalarini to'plab aytdilarki: "Ey Quraysh jamoasi, Alloh taolo sizlardan johiliyatning asarini endi ketkizdi. Otalaringizni ulug'lab, ya'ni otalaringizning dinlarini ulug'lashligingizda ham ketkizdi. Odamlar, butun insonlar Hazrati Odamdandir. Hazrati Odam esa tuproqdandir." dedilar-da, mana bu oyatlar o'qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan xalq qildik, yaratdik, Hazrat Odam va Havvo onamizdan. Va sizlarni har xil vakillar, har xil qabila, har xil rang egalari, shu'ub va qabail qilganligimiz sababi lita'arafu, bir-birlaringiz bilan tanishib, do'st bo'lish uchun. Albatta sizning ichingizda Allohga eng karamligingiz qaysi biringiz Allohdan ko'proq qo'rsangiz dedilar. Bu umumiy insoniy qonun va qoida edi, birodarlar. Ya'ni dinimiz insonning rangidan, uning millati, uning irqidan, uning tilidan ajratmaydi. Hamma inson, hammasini Alloh subhanahu va taolo yaratgan. Biz insonga taqvosiga qarab baho beramiz. Taqvosiga qarab uning darajasini ko'taramiz, muomala qilamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makka fath bo'lingandan keyin 19 kun Makkada yashab turdilar. Ansoriylar xavotirga tushdi. O'z ona shaharlarida qolib ketarmikanlar janob Rasululloh deb. Yo'q. Va so'rashdi ham borib payg'ambar alayhisalomdan. Endi men sizlar bilan birga bo'laman doim deb, so'ngra 19 kundan keyin Madinaga yurish qilganlar. Makkaga vali qoldirib, ramz belgilarini, qonun qoidalarini tushuntirib, so'ngra Madinaga yo'l olganlar. Mana azizlar, qisqacha Makka fathi voqeasini o'qidik. Bu voqea Ramazon oyida bo'lganligi uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lgan, Ramazonda bo'lgan eng katta hodisalar bu asosan ikkita bo'lgan. Bu Badr g'azoti bilan Makkaning fath bo'lish voqealari. Bu voqealarni bir qisqacha tarzda o'ziga xos uslub bilan zikr qilib, bir oz o'sha vaqtlarni esimizga oldik, birodarlar. Mana alhamdulillah 14 asr deyarli to'lib 15-asr boshlanyapti. Bir kishidan boshlangan din, bir kishidan, Muhammad alayhisalomdan boshlangan din, ikkita odam bo'lganda ikkinchisi ayol kishi edi, Hazrat Hadija onamiz. 3 kishi bo'lganlarda 3-inchisi yosh bola edi, Hazrat Ali. 4 kishi bo'lganlar 4-inchisi qullar, 5-inchisi qullardan edi. So'ngra sekin-sekin ko'payib sodiqlar kirdi o'rtaga, odillar kirdi, saxiylar kirdi va shijoatlilar kirdi, ilmlilar kirdi. Bir kishidan boshlangan islom bugun mana qariyb 14-15 asrdan beri
milliarddan oshib ketgan, 1,5 milliarddan oshiqroq bugungi kunda 1 milliard 700 milliondan balkim oshiqroq musulmonlar kun sayin ko'payib, o'z dinlariga qo'llaridan kelgancha amal qilishi, butun dunyo tamadduniga islomning adolatini, uning madaniyatini, uning chiroyli jamolini ko'rsatib, demak dinimizni rivojiga o'zlarining hissalarini qo'shib bormoqdalar. Biz ham alhamdulillah Ramazon oyidan g'animat bilib, uning fursatidan foydalanib ko'proq dars qilaylik, ko'proq xizmat qilaylik, ko'proq dinimizni o'rganaylik degan mazmunda bu darslarimizni yo'lga qo'ydik. Robbul alamindan bu darslarimizni dini islomga, o'zining diniga ko'rsatilgan xizmat barobarida qabul qilishini so'rab qolamiz. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.